Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, quyon ishqibozlari. Bugun mana yana sizlardan kelgan kommentariyalarga qisqa-qisqa qilib javob berishga harakat qilamiz. Ancha mana ko'p kommentariyalar kelyapti, uni yozib o'tirishga vaqt yo'q. Shuning uchun video shaklida tez-tez qisqa-qisqa qilib javob berib o'tamiz. Anchadan beri mana 3-4 safardan beri shunday qilib javob beryapmiz. Shuning uchun yozmayotganligim uchun xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Qani bo'lmasam boshladik. Assalomu alaykum aka, men bir savol bermoqchiman. O'z akasiga qochirsa bo'ladimi quyonni? Debdi Sardor Raupov degan akamiz. Va alaykum assalom, quyonni o'z akasiga qochirsa bo'ladi, tug'iradi, lekin kichkina yo bo'lmasam nimjon tug'ishi mumkin. Shuning uchun iloji bo'lsa begonaga qo'yish kerak. Hop, Xoltoji Ergashevadan savol kelyapti. Jaydari quyonga velikanni qo'shsa bo'ladimi? Javobingizni kutaman, debdilar. Yoki boshqa zotli quyonga qo'shish kerakmi, deyaptilar. Bo'laveradi, masalan jaydari quyonga qanaqa quyon qo'ysangiz ham bo'laveradi. Jaydari degani endi chatishib ketgan zoti aniq emas. Shuning uchun velikanmi, boshqa zotmi topganingizni qo'shaverasiz. Tug'dirib bolasini olsangiz, go'sht yo'nalishida yaxshi zotlar chiqaveradi, xudo xohlasa. Hop. Sardor Raupov, mening oldingi quyonim akasi bo'lsa ham qochirildi. Keyin 6 ta bola tug'di, deyapti. Endi men o'zim qo'shib ko'rmaganman. Shuning uchun mana boshqalar qo'shyapti, tug'yapti, demak, balki bolasi yaxshi chiqar. Biz o'zimiz aka-ukani qo'shmaymiz, ashyo kichrayib, bolalar nimjon bo'lmasin, birak tug'ilmasin deb. Azamat degan akamiz, quyonxona necha gradus sovuqdan oshmasligi kerak qishda, deyaptilar. Hop, quyonxonani temperaturasi shu 0 ga tushmasa, suv muzlamasa bo'ldi. Sunnatullo akamiz, assalomu alaykum aka, ishlaringizga omad. Oddiy quyonlar qanchadan tayyor bo'ladi? Oddiy quyonlar shu 5-6 oyda tayyor bo'ladi, xudo xohlasa. Hop, Asilbek akamiz, velikan quyon haqida ham video qiling, inshaalloh video qilamiz. Ahmadullo akamiz rahmat aytyaptilar. Hop, Jasurbek akamiz, assalomu alaykum aka, paralon bo'ladimi? Ashi qishda atrofini o'ragani issiqlik sovuqlikni o'tkazmaydigan izolyatsionniy materiallar bo'lsa qanaqa bo'lsa ham bo'laveradi. Hop, Javlon degan akamiz, apilka solsa yaxshi emasmi, debdi. Bu limon saqlash bo'yicha videomizga qoldiryapti. Endi apilka solsa ham bo'ladi limonni saqlaganda. Buni endi alohida nasib qilsa video qilib chiqaramiz, u haqida ham alohida ma'lumot beramiz. Usama degan akamiz, hop, assalomu alaykum aka, 3 oyda necha foiz batareya bo'ladi? Javob uchun oldindan rahmat, debdi. Bu nimani ichida turgandan keyin, salafanni ichida turgandan keyin isparina yo'q. Isparinadan masalan vazni kamaymaydi, faqat achiganidan kamayish mumkin. Endi u achishi siz o'sha yaxshilab yuvishingizga, upakovkani qilayotganda shu haligi shilingan, o'yilgan, aynigan limonlarni ichiga qo'shmasangiz, masalan 100% ham 3 oyda batareyasiz chiqaveradi. Agar masalan limoningiz yaxshi saqlanishi yuvilmagan, boshqa shilingan, achigan joylari bor bo'lib turib, upakovkaga qo'yarsiz, unda batareya shunga qarab baland past bo'ladi. Biz mana o'tgan yili saqlaganmiz, 2 oy 3 oyda umuman nima chiqmagan, o'sha qishda o'rtasida sotib olganmiz. Hech biranda dona bir pupanilaganini ko'rmaganmiz. Hop, yo Yazyo Otaboyev, aka dehqonchiligingizga Alloh barakotini bersin. Charchamayman, boringizga shukur aka. Rahmat, Alloh razı olsun. Hop, Shukurbek akamiz, bitta quyon katagi qanchaga tushdi, deyapti. Bitta quyon katagimiz ash kichkina katak edi. 55 ga 80 degan razmerdagi katagimiz ash paytda 100 ming atrofida xarajat qilinyapti shunga. Xurshid akamiz, assalomu alaykum, Dilyor aka, quyonlarga makaron berilsa bo'ladimi? Endi makronni berib ko'rmaganmiz. Endi u ham baribir un mahsuloti, non o'sha un mahsuloti. Masalan, qotgan non bersa bo'ladi. Uyutmasdan quruqcha oz-ozdan bersa balki bo'lar. Endi kimdir
Mesela şunaqa sexlarda işləsə, ortaya makronları bulsa, belki şünki ürgəti bilgisi bulsa gerek. Bunu az-azdan verirlerdi, misal üçün, az-azdan beri ürgəti görürlerdi. Eğer ürgənsə, bulur adı. Mesela akıllı baksayan bulur. Çünkü katken nam bile, mesela aşxanada işlediğin akılarımız var. Şunaqa tanışlar bulgen, aşxanada artıp bulgen nolla bulardı ki, aşxanakalarda katırıp, kuyum gibi bir bakışadı. Aşxanakalarda işlediğimiz. Katken nam bile, boksa bo'ladi demak makron deya mana shunaqa nimalari bilan boksa bo'lsa kerak. Birdaniga yemni almashtirmaslik kerak. Quyonni yemini birdaniga almashtiradigan bo'lsangiz, har qanday quyon ham aynaydi. Chunki hazm qilish sistemasi muammolar duch keladi. Shuning uchun asta-asta, masalan, oz-oz bitta ikkitadan tashlab-tashlab yemiga. Yangi yemni ko'paytiraverasiz, eskisini kamaytiraverasiz. Shu tariqa o'zgartirsangiz, xudo xohlasa moslashishi mungkin. Hop, New Vlogs degan akamiz. Aka, qishda hammomni tagiga beda to'shab boqsa bo'ladimi? Hammom issiq, lekin eski hammom o'sha yerda tug'adimi, deyapti. Endi shunaqa qilib boqsa ham bo'ladi. Masalan, sharoit qilib, tagini yaxshilab tekis chiroyli qilib turib, hashelarni solib, bitta yoniga rodilnik qo'yib, masalan, tug'dirsangiz bo'laveradi. Shunaqa sharoitlarda ham odamlar tug'dirayotganini ko'rganmiz. Endi keyingi savol, Dilfuza degan opamiz, ko'raman degandim, qo'limdan tishlab oldi, tishi yomon ekan, ko'karib ketdi qo'lim. Quyonlar shu ba'zida shunaqa agressiv quyonlar ham bo'ladi, tishlag'ich bo'ladi. Shunaqa quyonlarni iloji boricha tumshug'ini tagiga qo'llab bormaslik kerak. Peshanasini silasangiz, bo'ynini orqasidan ushlab olsangiz tishlanmaydi. Imkon qadar ehtiyot bo'lib ko'rish kerak, chunki quyonni oldi tishlari juda ham o'tkir bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lgan ma'qul. Xo'p, rahmat, shunday qildik, deyapti. Qishda saqlash bo'yicha videoyimiz. Asilbek degan akamiz, quyon bolasini ko'rsak o'ldirib qo'ymaydimi? Bu quyonni masalan ko'rishda o'zi bilan o'ldirib qo'ymaydi. Ushlasangiz, masalan yangi tuqqan paytda ushlasangiz, qo'lingizni hidi o'tib bo'lsa quyonga va siz masalan quyon sizni qo'lingizni hidiga o'rganmagan quyon bo'lsa, unda bolalarini begona sirab, olib chiqib tashlab yoki o'ldirib shunaqa qilib qo'yishi mumkin. Shuning uchun, masalan, man o'zim quyon boqsam, quyonlarga har doim yem berganda, o't berganda qo'limni katakka olib kirganimda, quyonlar qo'limni hidini hid etdi, o'rganadi. Shuning uchun man masalan bir kun bo'lgan tuqqan kuni ham sal ochib qarab qo'ysam, bolalarga indamaydi. Lekin mandan boshqa odam kelib qarasa, uni qo'lini hidi boshqa bo'lganligi uchun unda ziyon qilishi mumkin. Shunaqa jihatlari bor. Farruh degan ekanmiz, quyon go'shti qancha bo'lyapti? Va hikul va hiplislarda 5 oyda 4 kilogram go'sht beradimi? Agar ko'rim bilan boqsam. Ha, 5 oyda 4 kilogram, 5 kilogramga ham chiqishi mumkin hikul hiplislar. Quyon go'shti hozir menimcha 30-cha shu 50-55 ming atrofida bo'lyapti. Abdulaziz degan akamiz, endi quyon go'shtini narxi kim olishiga bog'liq. Masalan, davlatdagi sabizlarga topshirilayotganlar mana shu 50 ming, 55 ming atrofida. Endi masalan oshxonalarga, shunaqa restoranlarga topshirsangiz, albatta qimmat. Supermarketlarda albatta sotayotgan bo'lsa, narxi qimmatroq olishi mumkin. Abdulaziz degan akamiz, assalomu alaykum. Kalif parodasini necha oyligida qochirsa bo'ladi? 4 oyligida qochirsa bo'laveradi. Vazni 3 kilo, 3,5 kilo bo'lgandan keyin bemalol qo'yib qochirsa bo'laveradi. Gulchehra degan opamiz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Meni ona quyonim erkakka qo'shsam qochib yuribdi. Oldin tug'gan. Lekin 3 oyki erkakka 3 marta qo'shdim, lekin homilador bo'lmayapti. Xo'p, urg'ochi quyonlar erkakka kuyukmagan paytda qo'ysangiz, turib bermaydi, qochmaydi. Endi ba'zi paytda quyonda organizmida ba'zi bir kasalliklar tufayli ham urg'ochi quyon kuyukmay qolishi mumkin. Masalan, oylab o'zi har 10 kunda bir ana shu kuyukish davri qaytarilib kelaveradi. Lekin masalan bir joyi og'rib turgan bo'lsa, ichak qurtlari bo'lsa, jigarida shunaqa qurtlar bo'lsa, yo bo'lmasam absess kasalliklar bir joyi ishib yara bo'lgan bo'lsa, bunda oqib turgan bo'lsa, isitmasi bo'lsa, quyon aslında qochmay yuraveradi. Ularda bir qator to'liq profilaktika qilish kerak. Masalan, antibiotik netoksidan soniga ukol qilasiz, bir 2 kunda bir qilib, 3 marta, 4 marta ukol qilasiz. Baykoks ichirasiz, koksidioz kasaliga qarshi.
Yodli su berasiz mesela 5 sutka baykoksli 3 sut 3 sutka ichirasiz har oyda. Keyin asidali suv qilib berasiz 10 kun 12 kun shunaqa suv qilib berasiz. Asidali suv umuman ichki organizmlarni tozalaydi, davolaydi. Shu pasteliyoz kasallarga ham qarshi, antibiotik ham shu pasteliyozga qarshi. Shunaqa qilib davolab, ivermektin qo'l qilsangiz bo'ladi. Ichak qurtlarini, teridagi parazitlarni tökkani. Shunaqa qilib bir qator to'liq davolagandan keyin jinsiy a'zosi qizarib kattalashganda qo'shiladi. Shunda xudo xohlasa yana qochib yana tug'ishda davom etishi mumkin. Farruh Ismoilov degan akamiz: "Aka, quyonimmi ko'zi tez-tez yoshlanyapti. Nima qilay?" Ko'z yoshlanishga video chiqarganmiz, quyon ko'zi og'risa nima qilinadigan? Shuni ko'rsangiz javob bor xudo xohlasa. Ko'zga biz ko'pincha tetratsiklinni maz ishlatamiz. Bir kunda bir mahal surkeladi. Ismoil degan akamiz: "Gap yo'q aka, ishlaringizga omad tilar, rahmat." Fozilova Dilyorbek aka: "Assalomu alaykum." Va alaykum assalom. Aka, iltimos Flanderlarga ham katak yasab video chiqaring. Inshaalloh chiqaramiz bu haqda ham. Xo'p. Hozircha shu qolganini alohida video qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni tomosha qilishda davom etinglar. Video kanalimizda yangi tomoshabinlar bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'linglar. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Mana anchadan beri shu kommentariyalarda video shaklida javoblarni chiqaryapmiz. Hammalaring mana yozma yozib o'tirgan vaqt bo'lmayapti, shuning uchun video shaklida chiqaryapmiz. Bundan tashqari, masalan, savollar bo'lsa, Telegramda Dilyorbek Quva 1 degan silka bilan kanalimiz bor, quyon boqish darslari degan. Ana shu yerda ham ko'rishlaring mumkin. Savol javoblar bor, og'zaki masalan Telegramda shunaqangi javoblar bor, bittadan ham javob olishlaring mumkin. Quyon oldi sotisi bo'yicha Farg'ona quyonchi degan kanalimiz bor Telegramda, bitta olish, sotish yo bo'lmasam maslahatlar bo'lsa, ana shu yerdagi malakali mutaxassislardan savol so'rashlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.